assalomu alaykum mehribonlarim bugun sizlar bilan 20 minutda yumshoqqina bo'lib pishib chiqadigan don do'mboqqina kotletlar pishirishni o'rganamiz buning uchun biz idishimizga birinchi bo'lib farshimizni yani, solib olamiz farshni 2 marta miсорovkadan o'tkizganman va bir dona piyozimizni yani, 2 dona kartoshkani ham misorovkadan o'tqazib olamiz панировочный suxari qo'shdim 2 osh qoshiq 400 yuz go'shtga 2 osh qoshiq suxari yetadi agar sizlarda suxari bo'lmasa bir bo'lak nonni suvga boktirib qo'yib solsanglar ham misorovkadan yoki yokida o'ziga solib aralashtirib bo'ladi tuz qo'shdim priprava qo'shasizlar farsh yoki go'shtlar uchun pripravalar bo'ladi shularni qo'shib yaxshilab aralashtiramiz yaxshilab aralashtirib tashlaganimizdan keyin idishimizga xuddi shunaqa qilib 2-3 marta urib tashlashimiz kerak yaxshilab idishimizga urib olsak pishirayotganimizda ochilib ketmaydi bir biriga yaxshi yopishadi <laughs> xuddi shunaqa ko'rinishda <laughs> do'mboqqina qilib yasab olamiz katletlarimizni qizib turgan tovamizga ozgina yog' <laughs> solamiz unaqa ko'p solormaymiz yog'imizni qizib turishini kutmaymiz-a kutmaymizda katletlarimizni solib pishirishni boshlayveramiz katletlarimiz solgan payti o'rta olovda bo'ladi keyin olovimizni pasaytirib o'rta olovdan sal pastroq qilib qo'yamiz qopqog'ini yopib qo'yib 10 minut bir tomonini 10 minut bir tomonini qizartirib olsanglar katletlarimiz pishib chiqadi yoniga albatta guruchlar bilan garnir qilib tortasizlar yoqimli ishtaha